Bu qandaq pozitsiyamdi? Men sizlarga ota-onanglarga mushundaq muomala qilinglar deb o'rgatganman. Opa, menga zodi qachon yangi telefon olib bersang? Canım balam, ben yana azroq pul topsam, sana cho'qqim telefon olib berma balam. Yilim sana ana buna davat qilib bir oydan ochdi. Hamma saboqdoshlarimning qo'lida birdan olma telefon bor. Biroq menchu qachonlik qarashib abjaq telefonni ko'tarib yurgan. Balam ben dedim go sana, men cho'qqim telefon olib berma. Lekin sen gapimni anglab, yaxshi o'qigan ma'qulma balam. Bu qandoq gapimdi? Avval mening deganimni qilib berib bo'p, ondan shart qo'yg'ina menga. Qarang ama imtihon qog'oziga yozgan javoblaringizni bir ko'rib yiqma. Siz mushundaq o'qisangiz, opangizning tatgan jafosiga 100 kilo alamsiz. Ma'lum. Yaxshimisiz ma'lum. Ay. Siz oyoq berib turing, ha? Amma Muallim, ben şehirge davalan qilib almoqchidim. Bo'lsa hozir bayramlik bir haftalik balımış maktabda olib qolg'ili bo'larmi deb bir bil baqay degan. Bo'lsa o'zingizning shaxsiy ishlarga solsangiz bo'ldi ma'lum. bu amma siz zada nim demoqchi? Şu doktor meni necha yillik vaqtim qoldi degandi. Şu men hozir ciddi doktorxona berib davolamsam bo'lmaydi-ki. Hamda halimadiz men bir ish bo'lib qolsa, buna ko'ngilsiz ish bo'lishini faqat xohlamayman. Onun ustiga balamning bilib qilib o'qishiga ta'sir etishini texim xohlamayman ma'lum shunga. Oldin qitim Rayhon bilan paranglashgan. U menga sizning ahvolingizni aytgandi. Haras. Mavu tibbiy in'omning javhariy mupari avrishimni sizga beray. Yurak masalalariga qarta oziqlik o'rnida iste'mol qilsa bo'ladi. Tuting. Buni opamga olgan, siz iching. Yo'q ma'lum buni olsam qana bo'ldi. Voy, nishnim bo'lmaydi. Opa, Ha balam. boy deyishni unutib qopdim-a. Menga yangi telefon olgach keldingmi? Voy, isim qursin balam. Aldım balam mana. Aldım canım balam. Ha, mana shu joyda. Amis men kirib ketdim-a? Balam. Sana deydigan azroq gapim bordi. Birdan turib tursang. Voy, opa, nima gap bo'lsa telefonni desang bo'ldi-ku. Olaman telefonni. Men kirib ketdim. Rayhon, bu qandaq pozitsiyamdi? Men sizlarga ota-onanglarga mushundaq muomala qilinglar deb o'rgatganman. Muallim, bu degan oilamizning shaxsiy ishi. Siz aralashmasiz bo'pti ekan. Ay, bu siz opangizning nimiki? Ma'lum. Men dedim go ma'lum. Balning o'qishi hammadan muhim. Amis men kirib ketdim, gap bo'lsa telefon qilasiz. Ma'lum ras yana bir o'tinishim bordi. Men qo'limdagi telefonni sotgan bir yer bormidi. Men ma telefonni setib mush balamga bir tomoq pul qilib beray degan. Men bilma. Sizni boshlab boray-a? Menga. Ana desen içi